Ba'zida oshqozonda ovqat to'planib qolib, 12 barmoq chekka o'tmay qolganda bajariladigan oddiy plastik operatsiyasi foyda bermasligi mumkin. Bunday holatlarda Finney piloroplastikasidan foydalanadi. Finney piloroplastikasi bu piloris kuchli to'rayganda bajariladigan amaliyot hisoblanadi. Bu operatsiya 20-asrning boshlarida Jon Finney tomonidan tatbiq etilgan. Bu operatsiyada 12 barmoq chekka oshqozondan o'tish qismida joylashgan piloris sfinkteri kuchli qisqarib, yopilib qolib, umuman ochilmaydigan holatga kelgan vaziyatlarda amalga oshiriladi. Bunda 12 barmoq ichakning yuqori qismi va oshqozonning oxirgi qismi bir-biriga birlashtirilib, o'rtasini teshik holatga keltiriladi va ikkala yoni tikib qo'yiladi. Buning natijasida oshqozonda to'plangan ovqat massasi piloris, ya'ni sfinkter orqali emas, to'g'ridan-to'g'ri 12 barmoq ichakka o'tish uchun yo'l ochiladi. Bu usul ayniqsa uzoq va kuchli piloris stenozdan, ya'ni o'sha sfinkterning siqib qolish holatlarida juda samarali hisoblanadi. Finney piloroplastikasi ko'pincha boshqa piloroplastika usullariga qaraganda kattaroq ovqat massasini o'tishini ta'minlaydi. Agar oshqozonning chiqish qismi berkilib qolsa yoki bemorda o'sha sfinkter qisilish bilan bog'liq holat kuzatiladigan bo'lsa, bemorda qusish yoki ovqat o'tmasligi holatlari yuzaga keladi. Shuning uchun bunday holatlarda jarrohlik bilan davolash muhim ahamiyatga ega hisoblanadi. Xirurgiyaga oid foydali ma'lumotlar uchun sahifaga obuna bo'lishni unutmang.